Sizlarmi? Alo. 16. Alo, Buzi брат. Gapim eshitilyaptimi? Alo. Buzi брат, я твой фанат. McLaren bilan dacha, McLaren bilan dacha olib kelinglar bo'ldi, Sosnovka ko'priga. Sizlarga skin qilib beraman, keyin Severningacha poyga bo'ladi. Yutganga RP tashlab beriladi. Alo, bolalar eshityapsizlarmi? Alo. Alo, alo. Samolyotdagilar eshitilyaptimi? Qanday qo'yinglar? Yevropa, Yevropa. Qaranglar bolalar. Ko'priga yig'ilamiz. Da, ha, dacha bilan qaranglar, dacha bilan McLaren olib kelasizlar. Sosnovka ko'priga, Sosnovka tarafdagi. Men skinga qilib beraman Lamborghini hammaga. Undan keyin Severningacha poyga bo'ladi. Men start deyman, bosasizlar. Birinchi kelganga RP tashlab beriladi. Hozir har xil joyga tushinglar-da, mashina olib kelinglar Sosnovka ko'priga. Dacha bilan McLaren. Тихо, Bitti. sakrin, тихо. Etga tushyapsan. Ha, mitkamga. Mana yo'lga Тихо, tushyapman. siz Severniyda kuting shoh bilan. Shoh ko'rolmay qolsa ko'ra oladi. Sizlar ikki Garaj olaveraymi? olaveringlar, farqi yo'q. O'sha Severniy magazinda bo'lib turinglar bo'ldi. Birinchi yetib kelgan bolani aytasizlar, birinchi yetib kelgan. Birinchi yetib kelgan bolani uchun qatnashgan. Ha, men topib olamiz. Shu bola yetib keldi ham bo'ldi. Men o'zim topib olaman. Birinchi kelgan odamni otib tashay yoki nikini ko'rib olamiz. Yo'q, o'zi nikini aytsang bilib olamiz-ku. Na, otib tashlama, birinchi sanga o'lay deb shuncha mashaqqat bilan kelib otib tashlaysan. Aka, men birinchi keldim. Podarkaga nima desa, taq otib tashlamaydi. Что-то неохота. Mashina bormi sizda shoh aka? Ha, menda bagi bor, men ketdim Sosnovkaga. Agar qara Lamborghini chiqsa, olib ket. Bolalar topolmay qolsa, mana bir qarab ketaman. Yo'l bilan. Yo'l ekan. O bittasi orужиеga tushdi. Ha, bular otib qo'ymasa bo'ldi endi bular. Otib qo'ysa boshqatdan boramiz yana. To'g'ri kel. To'g'ri kel urmasa bo'lmaydi-da. Da, da. Alo. Eshityapsizmi aka? Shoh sani hech kim otmaydi, mashina top. I need a Yo'q, weapon. mana mashinaga Watch tashlab out. qo'ydim, yaxshilik qoldi. Mashinada boring. Brat, San olib ketaymi? Yo'q, yo'q, men mashinada tashib yuribman odamlarni, mashinalarga. Ha, kira qilyapsan. Yo'ldan chiqqanda. 16 kishi bo'pti. 16 ta mashina chiqsa kerak kartadan. Lamborghini, McLaren bilan dacha mana o'zi bitta dacha o'tib ketyapti oldimdan. Yo'ldan chiqqan, mana ham ovlaveraman. O'zingiz qayda? Ha, mana bu 35 otdi mana bu. Manda King Slavic. 35 otdi, bosib ketdi Ne? ot. Shoh aka. 35 otdi bolalarni. Shoh sani otgani yo'q hali. Rulni bering. Mana otdi, shoh aka. Qarang Watch mana. out. Sosnovkaga haydang, Sosnovka ko'priga. Alo, brat. E, nima mashina chiqmayapti mana o'rtada ham bulardan. Oldingizda mashina ketyapti hozir. Bu tarafda ham yo'q ekan. Yo'q, yo'q. I Qara, bo'yi bilan ko'tarmabdi hech kim, shoh. Bekor bosib ketding shuni. voy bechora. Yig'laydi. Bu bolaman o'zim отдельно chaqirib Lamborghiniga o'zim aylantirmasam bu bolani Erangilda. YouTube Abduminiki. Shu tarafda mashina yo'q ekan. E, bagiga to'lib ketibdi-da hamma joy. Yurchi balkim bolalar bitta-bitta topgan bo'lsa kerak. Naryo mostda turishuvdi lekin. Hech kim ko'rinmayapti bu tarafda. Sosnovkasini most ikkita. Yo'q, hali qidirib yuribdi hamma. Hech kim yo'q. Ko'prik ushlaymizmi? Hop, mana bitta dacha bu yoq. Keling, brat. Bitta chiziqqa turib oling mana. Birinchi skillingiz gap yo'q. Mana shu keling, oldimga turib oling mana shu yerga. Keling, oldimga turib oling. Yo'q, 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 mashinaga o'tiring, mashinaga o'tiring. Mashina bilan haydab keling. Mana shu turgan joyga qo'ying. Siz yoningizdan qo'yadi kelgan odam. Bir tekis qo'ying shu yerga. Bo'ldi, bo'ldi, oldinga haydamang. Bo'ldi, shu yerda kuting endi. O'tiring, o'tiring, men rulni beraman hozir. Brat, yoniga qo'yib beray, o'tiring. Yaqinamiz hozir. Topishdim McLaren. Bo'ldi mana. Bo'ldi, bitta kutib turinglar, bitta chiziqda. O'zi ikkita uchta odam tursa, qolgan bo'ldi ham shuni to'g'rilab qo'yadi. Bo'l, joyingizga o'ting. Vo, gap yo'q. Ana shunday. Mashinalar yo'ldan qo'yib oling. Vo, mana yana bitta dacha keldi. 15 tacha odam bor adashmasam. Haydang, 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 haydang. Mashina yo'ldan qo'ying, yo'ldan qo'ying. To'xtang, o'zim qo'yib beray sizga. Chotka qilib. Birinchi bo'lib kim kelarkan? Bo'lla, benzinlaring tugab qolmasin, mashina o'chirib qo'yinglar. O, yana bitta keldi. O'zi hech qancha qolmadi. Mana mashina kishi bormi? Yo'q, bir kishi ekan. Viktor brat, o'tiring. Qochib turing, bosib ketaman hozir. Qoching, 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 qoching. Bitdan qoching. Bo'ldi mana. Bo'ldi mana, chotki bo'ldi. Shu mashinani yoniga qo'ying. Odam olib kelyapman. Chiroyli qilib. Ha, okey. Dacha ekan mashinalar. O, нормальный. Toward this point. Hayda olmang, hayda olmang, brat. O'rtaga qo'ying, brat. O'rtaga. Rulda bering. O'rtaga o'tib oling, o'rtaga. O, mana yana bitta dacha. O, ana. Anda yonga o'ting. Parkovka mana bu ketsin, brat. Nechta bo'ldi? Yettita. Yana bitta Lamborghini o'zi kelibdi. Ha, mana bitta dacha ham keldi. Shu o'rtaga dachani. O, bola. Kalla ishlar ekan, brat. Keling bu yerdan. Gap bo'lishi mumkin emas. Nima? To'g'ri, bitta Urmanglar, brat. O'ting. Давай, bo'ldi, Shoh aka. Nima qilay? Rahmat. Yana bitta Lamborghini qolibdi, u qayerga ketib qoldi? Bo'ldi, eshityapsizlarmi? Alo. Eshitilyaptimi? O'zi zonada urib ketmasin. Qaranglar, bagidan bagidamda yo'ldan o'taman, keyin sraz boshlaysizlar, maylimi? Bagimda chetga o'laman, boshlaysizlar. Hozir yana bir ikki Qayerga? yana Severniy magazingacha, Severniy magazingacha. Severniy magazin bilasizlarmi? Qani? Severniy magazin. Hozir yana bir ikkita mashina keladi, kutib turinglar. Anta vazigan bordi, olib kelmaymizmi? Yo'q, yo'q, joylaring turinglar. Yondan keling, bu tarafdan keling. Bola qimirlamay turing, iltimos, rasmga ol. Brat, bu yoqdan keling, McLaren, bu yoqdan keling. Ya men o'zim qo'yib beray. Bo'ldi, qolmadimi bo'ldi hech kim? O'rtoqlaring qolmadimi? Boshlaymiz. Skrinshot qilib olaman. Severniy magazingacha. Yo, bosib ketmang. Oy, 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 oy. O'zingizda bo'lsin, ey, brat. Rulga, rulga o'tiring. Bo'ldi, boshlaymiz, tayyor turinglar. Men bagini yonga ulaman, start bergan bo'laman. Tushundinglarmi? Давай. U mana. Mana bittasini qo'ying. 1 2 Хорошо. Ketdi, bosinglar. Cho'g' ketdi bular bizning orqasidan. Mashina bormi? Hey, mashinalarni qara. Bitta qolib ketdi, men yordamlashib yuboraman. Bittasi ag'anab ketdi, shularni to'g'rilab ketishimiz kerak. Nima tushib oldi bu? Sho'x, mana olsang bo'ladi dachani. To'xta, men olaymi bo'lsa? Buni benzini tugadi menimcha. Buni yo benzin tugadi menimcha, ushlanish tashlab ketdi. Da benzin tugabdi. Ketdi. Brat, omad yo'q ekan. Ketdi, ketdi, qolib ketdi. Oling, Shoh Qolib aka, ketdi. Xo'p, mashina alishtirib yotishibdi mana bu yerda. Buni ham benzin tugab qolgan. Ha. Benzin tugabdimi? Benzin tugab qoldimi? Buni ham tugagan. Anne ham tugadi benzin. İyi, mana yana bir uyga yuribmiz. Yana mana bitta mashina benzin o'chib qolibmiz. Benzin ham qo'shib olmabsizlar-da, bo'ldi, baribir benzin yetmasdi-da. Ha, yetib borganlar nechta bo'lar ekan? Bo'ldi, sizlar tayyor turibsizlarmi? Severniy deylar. Severniy komanda. Tayyor, tayyor, mana shu yerda kutib o'tiramiz. Kelishlaringiz. Iye, mana bitta brat kech qolibdi. Kech qolibdi. Kech qolibdi men yerda bitta brat. To'xtat uni. Bitta brat to'xtat, brat kech qoldi. Voy. Bitta brat kech qoldi men yerda, to'xtat. Yo'q, o'sha mashina. Brat, Severniga haydang, rulni bering, rulni bering tezroq. Bosing Severni, to'xtang mana. Bo'ldi, bosing. Qo'ldan yo'lladi. Severniga bosing. Nega okey. Ketdi biza. O'zi Mana bu yerda ham bitta brat borlar.